AQSh davlat kotibasi Hillari Klinton fikricha, Eronda inqilobiy gvardiya tobora kuchayib, boshqaruv harbiy diktaturaga aylanmoqda. Amerika ovozi bilan suhbatda Klinton xonim Eron ahli, ayniqsa yoshlariga murojaat qilib, Amerika sizni quvvatlaydi dedi. Erkinlik istagan avlod vakillarini olqishladi. AQSh dedi bosh diplomat, Eron bo'yicha internet elchixona ochadi. Bu bilan Obama ma'muriyati Islomiy Respublika global tarmoqqa qo'ygan to'siqlarni bartaraf etmoqchi. Клинтон хонимнинг айтишича, Эронда президентлик лавозими бекор қилиниши мумкин. Буни тасдиқлувчи маълумотлар бор, деди у. Инқилобий гвардия, исломий тузимни ҳимоя қилувчи махсус кучлар эндиликда иқтисодни ҳам қўлга ола бошлаган. Хусусий сектор устидан назорат ўрнатмоқда, деди у. Ғарб назарида Эрон атом қуроллари устида иш олиб бормоқда. БМТ қатор санкциялар қўйган. Эронни ядровий мақсадларидан қайтариш керак, деди АQSh ташқи ишлар вазираси. Октябр ойининг бошларида Америка адлия вазирлиги Эрон Вашингтонда Саудия Арабистони elchixonasi va elchisiga hujum qilmoqchi bo'lgan degan da'vo bilan chiqqan edi. Bir kishi qo'lga olingan. Rasmiylarning aytishicha, xuruj ortida inqilobiy gvardiya va uning Quds qanoti turibdi. Eron hukumati bu tuhmat dedi. Amerika Eron bilan urushmoqchi emas dedi Klinton xonim. Lekin biz Eronda demokratiya va islohot talab qilayotgan kuchlarni quvvatlaymiz dedi u. Amerika ovozi Eronda katta auditoriyaga ega. Kundalik va haftalik siyosiy ijtimoiy teledasturlar va eshitirishlar sun'iy yo'ldosh orqali efirga chiqadi. Qolaversa, internetda millionlab eronliklar Amerika ovozi yangilik va maqolalarini o'qiydi. Reportaj va tahliliy ko'rsatuvlarini tinglab tomosha qiladi. AQSh davlat kotibasi parazit deb nomlangan ommabop dastur mehmoni bo'ldi. Siyosiy satira shaklida taqdim etiladigan bu shou asosan Eron yoshlarini o'ziga jalb etadi. Kelajak sizning qo'lingizda dedi Klinton xonim bevosita ana shu tomoshabinlarga murojaat qilar ekan. Biz Eronda tuzum o'zgarishini, siz erkin nafas olib, davlatingiz demokratik va ochiq bir jamiyatga aylanishini istaymiz dedi u. Toki inson huquqlari va umumbashariy qadriyatlar e'zozlansin dedi Klinton xonim. Biz yaqinda Tehronda virtual elchixona ochamiz. Eron bilan diplomatik aloqada emasmiz, lekin siz bilan yanada yaqindan bog'lanishni istaymiz. Bu veb-sayt shu yil oxiriga borib ishga tushadi dedi AQSh tashqi ishlar vazirasi. Klinton xonimga Erondan minglab savollar tushdi. Amerika ovozi orqali u bu iltimos va mulohazalarning ayrimlariga javob berdi. Сайтымыз amerikaovozi.com халқаро ва минтақавий маълумотлар манбаи. Америкадан тортиб Марказий Осиёгача қолаверса сиз яшаётган мамлакат ва сизни қийнаётган муаммолар. Буларни интернетдаги саҳифамизда имкон қадар ёритиб борамиз. Америка ва юртингиз орасидаги алоқалар, улар ортидаги сабаб ва омиллар. Ташқи дунё сиз ва давлатингиз ҳақида қандай фикрда? Кўплаб таҳлилий мақола, интервью ва шарҳлар билан танишасиз. Уларни тинглаб томоша қилинг. O'z mulohazalaringizni bildirib, boshqalar bilan fikr almashishingiz mumkin. Saytimizga O'zbekistonda to'siqlar qo'yilgan. Shu bois muqobila adreslar taklif qilamiz. Masalan, yangilik.com. U ishlamasa biz bilan bog'laning, yangi manzilni ko'rsatamiz. Bu adreslarni ishlatayotganingizda Sifon degan programma chiqadi. Bu saytimizga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz.